Hamidlar, mana bizlar aglama qo'llanlari bugungi navbatdagi uchrashuvimiz tumanimizdagi Tansafet mahallasiga bo'lib o'tdi. Birinchi navbatda men bankirlar bilan sizlarni tanishtirib chiqsam, mana shu mahallada mahalla agentimiz bor, mahalla bankirimiz bor. Bular mahsulotlarimizni tanishtirib chiqadi, keyin biz boshlayib olamiz. Mahalla tomonidan 4 ta mahallaga biriktirilganman. Bugun Tansafet mahallasiga yig'ilish o'tkazyapmiz. Shu fuqarolarga ajratiladigan, jismoniy shaxslarga ajratiladigan kreditlarimizdan mahallaning rasi biznesga ko'mak kreditlarimiz bor. Bizning o'sha jismoniy shaxslarga ajratiladigan kreditlarimizni olish uchun shu o'z-o'zidan bank qilgan oxirgi 2 oy mobaynida rasmiy daromadiga ega bo'lmagan fuqarolarga kredit ajratamiz. Bundan tashqari yuridik korxonalarga kredit ajratamiz. PP 312 qaroriga asosan hisob raqamiga pul aylanma mablag'ga ega bo'lgan korxonalarga 300 million so'mgacha 100 million so'm garovsiz kreditlarimiz bor. Kimda kredit olishni istagi bo'lsa murojaat qilsalar bo'ladi. Mana shu Tansafet mahalla fuqarolar yig'inidanman. Shu dehqonchilik qilaman. Dehqonchiligim chorvachilik, dehqonchilik qilishim uchun 50 million pul berishlaringizni so'radim. Birnazarov Fahadzi